7 nəfər asosiy tərkib futbolçusu Lazaretdə və mənə şu cəmanı xənsiflik, mənə şu tərzdə yetələb keliyotgəni qayıl. Lekin cərahatlar, yoxatçılar bərabər oğuz küçünü kursatdı. Barcelona 7 oyunlik qalabəli seriyadan keyin Asasunaga məlum bo'lyapti. O'yin avvalida xansiflik asosiy futbolchilarga dam bergandi. Lamine Yamal, Rafinha kabi futbolchilar zaxirada o'yinni boshlagandi. Keyinchalik tushirildi ular ham, lekin qisman o'yinni bura olishdi, lekin kechindi. 4-2 hisobida Asasunaga mag'lub bo'ldi Barcelona. Ilk mag'lubiyat La Ligadagi faktorlarga to'xtalsak, jarohatlarning ko'pligi va ayniqsa Marc-Andre ter Stegenning ham jarohat olganligi jamoada disbalansni olib keldi. Inaki Penya baribir top darajadagi kiper emas, Voysix Shesni bekorga olinmadi albatta. Barcelona hamon jadvalda yetakchi va 8-chi turdan keyin ham u yetakchiligini saqlab qoladi. Taqibchi Real Madriddan oradagi farq 4 ochko. Bugun Madridda derbi bo'ladi. Vanda Metropolitano Atletico Realni qabul qiladi. Kylian Mbappe siz boryapti Real hamda Vinicius Juniorga bo'layotgan kuchli bosim nimalarga sabab bo'ladi ko'ramiz. Nima deb o'ylaysiz do'stlar? Madrid derbisida qaysi jamoa g'alaba qozonadi? Hansi Flikning Barselonasi chempionlik kurashida Madrid grantlariga qarshilik qila oladimi? O'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoling.